Assalomu alaykum, Chorva import kanalining aziz obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchug'oq qishlog'idamiz akalar, o'zimizning xonadondamiz akalar. Mana bugun 1-may haftaning juma kuni. Hammalarni juma ayyomi bilan tabriklaymiz akalar. Shu buqalarda 31-mart kuni tortganmiz akalar. Rezultat ko'rishimiz uchun qancha foyda qolyapti, o'shalarni bilish uchun tortib ko'rganmiz. Hozir mana 1 oy bo'ldi. Sizlar bilan yana bir bor tortib ko'ramiz. Kela ikkita Aberdeen Angus, ikkita limuzin paroda buqalarimiz bor. O'shalarni tortganmiz o'tgan oy. Hozir qancha keladi? Sizlar bilan bir tortib ko'ramiz. Ketdik hozir. Ana akalar, fotosini ham olib chiqib oldik. Ana tarozilar. Taroziga qo'yib ko'ramiz endi qancha kelar ekan. 1 oy mobaynida boqib ko'ramiz. Qani rezultat akalar. Ketdik hozir. Mana akalar, olib chiqib oldik bittasini. Qani necha kilo kelar ekan. 782 kilo. Yani katta buqamiz 782 kilo keldi. O'shanda tortganimizda 720 kilo kelgan edi, 19 kilo. Bir oydan keyin 782 kilo keldi akalar. Qani keyingisini chiqaramiz endi akalar. Akalar, mana buqamizni olib kirib oldik. Hozir 1 oy davomida shu buqamiz 63 kilo qo'shibdi akalar. Yaxshi rezultat, zo'r. Kuniga 2 kilo ozgina oshiqchadan qo'shibdi akalar. Endi bunisini tortib ko'ramiz. Bunisi ham shuncha qo'shgandir. Akalar, mana ikkinchisini ham olib chiqib oldik. Video boshida aytib qo'yaman. 1 oy oldin mana shu molimiz 642 kilo chiqqan. Qani qancha chiqadi? 685 kilo. 685 kilo chiqdi akalar mana shu. Bundan jinni kamroq keldi. Chunki bu qonini tortib so'yadigan holga kelib bo'ldi o'sha akalar. No yaxshi. Balolar. Endi navbat limuzinlarga. Akalar, bu buqamiz 1 oy davomida 42 kilo qo'shibdi akalar. Kuniga 1 kilo 350 grammdan to'g'ri kelyapti. Yaxshi zo'r qo'shibdi akalar bunisi. Unisiga qaraganda lekin ozroq. Ketdi, limuzinlar chiqaramiz biz. Akalar, limuzin buqalarimizni ham olib chiqib oldik akalar. Zo'r katta bo'pti buqalar. Yosh o'saydigan buzoqlar edi akalar. Nima bo'lib ketgan qani. Bunisi 423 kilo edi. Bunisi 438 kilo edi. Menimcha bunisi o'tib ketibdi-yu. Qani taroziga chiqarib ko'ramiz. Akalar, mana taroziga ham chiqarib oldik. 63 kilo ekan. 423 kilo edi, 40 kilo qo'shibdi akalar 1 oyda. 31 kunda 40 kilo. 1 kilo 300 ga ozgina ekan. Yaxshi, limuzin zo'r qo'shar ekan akalar. O'zi yosh bo'lsa ham katta anguslar bilan pashti bir xil qo'shibdi akalar. Keyin narisini chiqarib ko'ramiz. Akalar, mana bunisini ham chiqarib oldik. 476 kilo. Bunisi ham 2 kilo ekan. Qo'shibdi akalar, 40 kiloga 2 kilo ekan. 38 kilo qo'shibdi. 31 kunda 1 oy davomida akalar. 1 oy oldin 438 kilo keldi, hozir 476 kilo keldi akalar. 1 kilo 300 ga ozgina ekan.
akalar. Videomiz manfaatli bo'ldi degan bitamiz akalar. Qolalarimizni qo'shishga bir baho berib qo'yaverasizlar akalar. Keyinchalik yemlarimizni ham ko'rsatamiz akalar, nima berishimiz. Xomatalar beramiz biz asosan somonga. Akalar, videoda xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Like bosib obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasin. Hammaga rahmat.